Rahmat, rahmat. Mayli, homi. Bolalaringdan qaytsin, bolalarim. Dadasini yaxshi ko'radi. Odamlar ko'zlarini qo'yib, joningizni yuguray. 10 ta. Keling, bir bor bag'rimga bosing. Rahmat, bolalarim, rahmat. Bolalaringdan Sizni qaytsin, yaxshi bolam. ko'raman. Rahmat. Qo'shni, gap yo'q. Farzandlarga zo'r tarbiya bergansizda. Har bayramga sizga sovg'a berishadi, qoyili. Yomon havas qilaman sizga, qo'shni. Bularni yoshligida otangga nima sovg'a qilsang, bolangdan qaytadi bolam deganim uchun har bayramga sovg'a berishadi. A few moments later. So'zlarida sehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Bayram kuni mashina oldim. Tabriklayman. Jonda g'amam mehribon. Ulan, ovora bo'libsan-da, qaragan chog'imga nima qilaman buni? Uni ustiga qimmat bo'lsa kerak a. Yo'q, Qarshi Qavalda 25% boshlang'ich to'lov qilib xarid qildim. Oylik to'lovlar undan ham arzon. Mazza qilib minib bo'ldi. Bolalarimdan qaytsa, bitta duo qiling. Ilohim! Dada! Qani? Para viado, vem, joga com Bitta duo qiling, balamdan qaytsin. Eita, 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 joga rabeta.